Mana misol uchun men professional sifatida aytaman, hali beri 5-10 yilda hali bularni kutuvi amalga oshmaydi. Tasavvuringizdagi pulga erishsangiz, nimalarni sotib olasiz? Yozib ko'ring-da. 10 ta narsa ham yoza olmaysiz. Men juda uyalchang, yig'loqi bola bo'laman. Bizda bir tomondan bizda koridorimiz узкий bo'lgan, boshqa eshiklar bo'lmagan. Bularda juda ko'p ochiq eshiklar bor, o'sha kirib qolib bo'lgan yo'q qolyapti. Hojatga qanaqa borish kerakligini ko'rib o'rganganmiz, to'g'rimi? Tushunarli. Endi 40 ga kelgan odamga ham o'rgatib o'tirmaysiz, to'g'rimi? Zo'r. Nuqtasiga tegdik deb o'ylayman menimcha. Bir yilda erishish mumkin bo'lgan narsaga juda katta baho berib o'rganda. Men hozir mana bundoq qarasangiz, studentlarga qarasangiz, в принципе, yomon yashamaydi. Albatta. Emotsional yonishdan chiqishni eng oson yo'li bu понимание, tushunish. Atrofdagilar aybdor emas, men o'zimda ayb. Albatta. Bir oy shunaqa ishlab olsangizda, tabiiyki hech qanaqa o'zgarish bo'lmayapti-da. Bo'lmasligi kerak, bu normalniy. Ko'p gapirganidan odam bor ayyo. Xarakter bo'lganda hammasi o'z qo'lda. Hech narsa bo'lmaganda ham boshlan nolda. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun xarakter loyihasining navbatdagi soni. Bizning aziz mehmonimiz xalqaro toifadagi coach, life coach, psixolog, katta tajribaga ega xalqaro biznesmen Ixtiyor aka Do'stbekov. Ixtiyor aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kelibsiz. Rahmat. Ixtiyor aka, sizni bizning loyihamizda bir asobiy o'rin tutasiz. Rahmat. Chunki sizni dunyoqarashingiz shu vaqtgacha qilgan loyihalaringiz, Mix klubi yoki Restart loyihalari juda ko'p insonlarni ichki transformatsiyasiga sababchi bo'lgan deb o'ylaymiz. Rahmat. Bizning xarakter loyihamizda auditoriyaga ochib bermoqchi bo'lgan narsamiz xarakter o'zi nima? Tadbirkorlarga xarakterni tutgan o'rni haqida bir o'zingizni shogirdlaringizdan kelib chiqqan holda, o'zingizning o'quvchilaringizdan kelib chiqqan holda eng yaxshi rezyumirованный xulosa bera olasiz degan maqsadda shu savollarni bermoqchi edik. Xo'p, xarakter o'zi nima? Xarakter bu поведение. Поведение deymiz-a. Nima bo'ladi o'zbekchasi поведение? O'zini tutish, qarori, xulq-atvori va hokazo. Ya'ni nimadan kelib chiqib degan joyi mana shu xarakter bo'ladi. Endi bu xarakterni insonning hayotiga bo'ladigan o'sha влиянияsi deymiz-a, ta'siri. Ha. Bu juda katta. Qanaqadir vaqtlarimiz bo'lgan, deylik o'sha 20 yoshli paytlarimizda, 25 yoshli paytlarimizda qanaqadir xarakterlarimiz o'zimizga ham yoqmagan. Ya'ni qanaqadir xulq-atvorimiz o'zimizga yoqmagan. Qaysi birlaridir ustozlar to'g'rilagan, qaysi birlaridir yig'lab o'zimiz to'g'rilaganmiz. Chunki siz erishmoqchi bo'lgan o'sha maqsadga aynan o'sha xulq-atvoringiz to'g'ri kelmasligi ham mumkin. Masalan, buni kim to'g'rilaydi desa, tabiiy o'zingiz to'g'rilaysiz. Ya'ni hech kim siz o'rningizga kelib qilib bermaydi bu narsani. Yoki bu kimning shogirdi bo'lsangiz, u odam sekin asta sizni o'sha xulq-atvoringizni to'g'rilaydi, xarakteringizni to'g'rilaydi. Bu joyda birinchi navbatda xarakterni tushunish muhim emas. Meni muvaffaqiyatimga nima xalaqit beryapti desangiz, o'sha xarakter haqida gap ketayotgan bo'ladi o'zi. Vot. Endi hali deylik, katta muvaffaqiyatga erishmay turib, mana shu holatda kim xarakterini to'g'rilab olsa, ya'ni yaxshi tarafga xulq-atvorini o'tkazib olsa, demak u o'sha nechidir karraga ko'payib ketaveradi. Ertaga muvaffaqiyatga erishganda ham yaxshi xarakterda qoladi. Xarakter shunaqa narsaki, bu karra ko'payib ketaveradigan narsa. Agar yomonida hozirgi o'ziga yoqmagan holatida qolib ketsa, ertaga muvaffaqiyat paytida o'sha narsa yaxshi natijalarga, ham moliyada, ham bir statusda yaxshi natijaga erishgan paytingizda u ham ko'payadi. Ya'ni yomon tarafi ham ko'payadi. Shuning uchun bu narsada, ya'ni gapning indallosi xarakter bu muhim. Mana sizlarning loyihalarni nomi xarakter bu. Men bitta eshitgandim, aytdim, yaxshi narsa bo'lyapti menimcha deb o'yladim. Xudo xolisa yaxshi narsa bo'ladi va yaxshi narsaga kirishgansizlar deb o'ylayapman. Shunaqa. Tadbirkorlar masalan o'sha xarakterli tadbirkor bor, xaraktersiz tadbirkor borda. Xaraktersiz deganda hamma ham tadbirkor emas, lekin o'zimizda hayotimizda har bir qabul qiladigan решениямыз yoki qabul qiladigan qarorlarimiz, oila boshqarishda, biznes boshqarishda, bir jamoatchilik ishida insonning o'sha xarakter yoki fe'l-atvori yoki intizomi yoki ichki intizomi qaysi tomon qanaqa uni o'stirishi mumkin, qanaqa cho'ktirishi mumkin?
xarakter orqali demoqchimisiz? Xarakter orqali o'sha xarakterda pozitiv tomoni ham bor. Kimdir masalan xarakterda qo'pollikda deb biladi. Yoki kimdir xarakterda intizomda deb biladi. Men o'ylayman, endi qanaqa tushunadi-da, misol uchun xaraktersiz odam bo'lmaydi lekin. Chunki bu ham bitta insonni sostavidagi narsa-da. Insonni sostavida bor narsa bu ham. Deylik, mana boya xulq atvor deb agar aniq qilsak, shu yaqinroq bo'lar ekan. Xarakteri, xulq atvori yoki harakat modeli deb aytaylik. Unaqa desa ham ta'siri va yoki ta'sir qilmasligi haqida agar gaplashadigan bo'lsak, tabiiyki yaxshi xulq-atvor, ya'ni to'g'ri xulq-atvor, bu to'g'ri. Ya'ni jamiyatda o'zini hamma narsani o'zini nima deydi, standarti bor. Deylik, qaysidir standartga to'g'ri kelsa, xarakteri jihatidan. Demak, u narsa yaxshi ishlayveradi har doim. No, yana bitta narsa bor, yo'q, men o'zim prinsipialni shunaqa xarakterli odamman desa, unda boshqalardan ajraydi. Misol, bu yomon tarafga ishlaydimi desa, juda bir xulq-atvor yomon bo'lsa ishlashi mumkin. Lekin yo ajratadi ko'pchilikning ichida yoki ko'pchiligiga to'g'ri kelasiz. Men shunaqa deb o'ylayman. Juda yaxshi, rahmat kattakon. Endi mana shu xarakterga intizom ham xarakterning bir qismi, sostavляющая часть. U intizomni ta'siri qanaqa bo'ladi insonning xarakterining o'ziga? Yoki o'sha intizom bilan xarakterni o'zgarishi, pozitiv tomonga, negativ tomonga o'zga intizom yo'qligida qanaqa xarakter bo'ladi? Intizom borligida qanaqa xarakter bo'ladi va intizomni tutgan o'rni insonning shakllanishida, o'sishida. Endi qarang, men mana bunaqa tushunaman. Intizom bu o'zingiz xohlagan xarakterni jarayoni. Intizom bu jarayon haqida. Xarakter u bor narsa haqida. Shuning uchun men o'ylaymanki, misol uchun intizom deylik yaxshi xarakterni mustahkamlashtiradi. Ya'ni kuchayib boradi o'sha narsa. Nimaga? Chunki bu jarayon. Lekin xarakter bu jarayon emas, bu natija. Ya'ni o'sha jarayonning natijasi. Bu ikkita narsani keskin ajratib olgan yaxshi deb o'ylayman. Misol uchun intizomli odamni xarakteri kuchayadi. Ya'ni kuchli xarakterga ega, misol uchun yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, farqi yo'q. Menimcha intizomli bo'lsa u yomon bo'la olmaydi. Yaxshi. Demak, intizom xarakterning tagida turadi. Asnovasi. Jarayonda turadi. Jarayonda. Shakllanish jarayonida. Albatta, misol uchun mana oddiy pastga tushib gapiradigan bo'lsak, misol uchun yaxshi intizom bilan deylik biron bir ishni qilishlik, deylik kitob o'qishlik, sport zalga borishlik va hokazo, u insonning xarakterini xotiradi. Ya'ni yo'q narsani xotirmayapti bu joyda. O'zi shundoq ham bor, lekin uni trenировать qilamiz. Misol mashg'ulot bilan. Shuning uchun intizom deganda ko'proq mashg'ulotni tushunamiz, xarakter deganda bu rezultatni tushunamiz, natijani tushunamiz. Shunday. Ajratib olish kerak bo'ladi. Juda ham yaxshi ajratib berdingiz, kattakon rahmat. Endi yana chuqurroq kiradigan bo'lsak, mana hozir emotsional выгорание deydi-yu, o'zbek tilida o'sha emotsional yonish, yonib ketish, kulga aylanish. Emotsional выгораниеga olib keladigan yo'llar nimada? U o'sha yo'lga o'sha so'qmoqqa tushib qolmaslikda, o'sha so'qmoqqa tushgan bo'lsa chiqib ketishligi qanaqa tarzda bo'lishi kerak insonning o'zidan kelib chiqqan holda? Buni eng oson yechimi mana ayniqsa yoshlarga. Mana yoshlar-ku, bu yerda ham yoshlar o'tiribdi-yu mana. Kutuvni to'g'ri qilish. Ожидание deymiz. O'sha kutuv to'g'ri emasligi uchun odam harakat qiladi, lekin mana misol uchun men professional sifatida aytaman, hali beri 5-10 yilda hali bularni kutuvi amalga oshmaydi. Lekin bularni o'ylashicha juda tez bo'lishi kerak. Misol nimadan kelib chiqadi desa, bu internet ijtimoiy tarmoqlardan kelib chiqadi. Biron bir treyderni ko'radi. Kimdir Dubayda Lamborghini minib yurgan bo'ladi. Kimdir bilmadim, model qizga uylanadi va hokazo. Ko'pda endi bilan fantaziyasida. Biz uni o'ylamaganmiz. Ya'ni kutuv biz erishgan narsadan kutuv kamroq bo'lgan o'zi aslida. Mana siz bilan meni yoshimizdagi. Lekin 20-25 yosh bo'ladi bugun unaqa emas. Bular bizadan ancha oldinda o'zi aslida-yu, lekin kutuvi to'g'ri emas. Misoli, buni yanada sodda qilib aytadigan bo'lsak, misoli 1 yilda erishish mumkin bo'lgan narsaga juda katta baho berib o'rganda. Ya'ni 1 yilda vaqti super bo'lib ketsa bo'ladi. Lekin 10 yilda erishish mumkin bo'lgan narsa mensimaydi bular. Nimaga desa, chunki kutgisi kelmaydi. Kutuv to'g'ri emas. Endi bu avtomatik tarzda emotsional yonishga olib keladi. Ya'ni birinchi eng asosiy sababi shu. Agar kutuv to'g'ri bo'lsa, misol uchun qanaqa kutuv to'g'ri bo'lsa, 1 yilda deylik, men qanaqadir ko'nikmani o'rganaman. 5 yilda 5 ta o'zimga kerak ko'nikmani o'zimga aniq qilaman. Nima deydi?
o'zlashtiraman. Undan keyin mana shu 5 ta ko'nikma mani undan keyingi 5 yilda milliarder qiladi desa, u boshqa gap. Unda kutuv to'g'ri. Bularda, ya'ni yoshlarda men ko'p ko'radiganim, ularda unaqa emas. 1 yilda hammasi bo'lish kerak. Iloji bo'lsa, juda kam harakat bilan, xuddiki bir nima deydi? Bir sehrgar kesadi. Bundoq qilgan paytda bir ishi o'xshab, deylik bir bitcoinda bo'lsin yo treyderlikda yo boshqa kursga boraman deydi, shu kursdan keyin birdaniga zo'r bo'lib ketaman deb. Unaqa emas. Kutuv to'g'ri emas, rezultat ham to'g'ri emas. Demak, maqsadni to'g'ri qo'yishgan eng avval. Maqsad qadriyatdan kelib chiqadi. Maqsadi ham to'g'ri emas, xohlayotgan narsasiga qo'yayotgan deadline to'g'ri emas. Ya'ni o'sha qo'yayotgan so'rovi to'g'ri emas. Avtomatik tarzda u bolada nima bo'ladi? U narsa amalga oshmaydi. Amalga oshmagandan keyin samotsenkasi tushib ketadi. Ya'ni kutuv katta edi, lekin meni kuchim yetmadi. O'zidan xafa bo'lishni boshlaydi. Bo'ldi, ana sizga tayyor emotsional yonish. Endi emotsional yonishga tushdi. Tushgandan keyin chiqishning yo'llari qanaqa bo'lishi mumkin? Bu siz bunaqa holatlarni juda ko'p ko'rgansiz. Shogirdlaringizda, o'quvchilaringizda o'shandan chiqish etaplari qanaqa bo'ladi? Qanchalik uni o'zini o'sha intizomiga, xarakterga bog'lasak bo'ladi bu narsani? Yoki faqat jismoniy mashqda o'zi olib chiqib qo'yadimi? Yo'q. Yoki qanaqadir tarki dunyo qilib bir joyga borib 6 oy qochib ketishdan chiqib keladimi? Qanaqa chiqib kelsa bo'ladi? Qarang, bular qanaqa chiqmoqchi bo'ladi, o'shani tushuntiraman. Bular qop-qorong'i xonada bekinib yotadi. Bular romantika qilib oladi o'ziga o'zi. O'sha yerda yotaversa xuddiki bir muammolar hal bo'lib qoladiganga o'xshaydi. Misol, endi buni seriallarda ko'rganda, ya'ni harakat modelida o'sha narsa bor bilan. Endi ukalarim, singillarim, mana ko'pchilikda endi misol yoki bizdan kattalar, tengqurlar yaxshilab eshitinglar. Emotsional yonishdan chiqishni eng oson yo'li bu понимание, tushunish. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Tahliliy fikrlash degan narsa bor. Chunki men ko'p narsani kutgan edim, lekin o'zimga yaxshi vaqt bermadim. Mani atochkam hozir unga yaqin emas men xohlayotgan narsaga degan real vaziyatni qabul qila olish kerak bo'ladi. Real vaziyatni qabul qildi. Qabul qilgandan keyin sekin asta bu narsa ya'ni vaqt berishni o'rganish kerak-da o'ziga odam. Deylik, mana 20 yosh bola yoki 25 yosh bola, xo'p, misol uchun kimdir milliondan nechtadir odam deylik qaysidir davlatda, Angliyada yoki Avstraliyada juda boyib ketgan bo'lsa, u degani hamma dunyoda shu etapdan o'tadi degani emas. Kimgadir baribir bu dunyo shunaqa-da endi. Kimgadir baribir omadi chopadi. Yoki to'g'ri vaqtda, to'g'ri joyda bo'lib qoladi. Bo'pti, senda bo'lmabdi. Nechun strashno? Lekin o'shani qilsa bo'ladimi, desa bo'ladi. Hech qanaqa muammo yo'q, qilsa bo'ladi. Demak, o'sha boriga, o'sha o'zi tutayotgan yo'liga, o'ziga berilgan narsaga shukr qilish ham o'sha narsani albatta tahlil qilib chiqishga yordam beradi. Nafaqat shukr qilish, tushunish. Men qayerdaman degan savolga yaxshi javob berish kerak, aldamay. Mana o'shanda odam tushunadi qayerdaligini-da. Keyin qayerga bormoqchi? Ana deylik, yana B tochkaga bormoqchi. Xo'p, nima kerak unga? Praktika tomonidan maslahat bergan bo'lsa, qanaqadir jismoniy mashqlarmi yoki bo'lsa bir qanaqadir, masalan, hozir aytayotgan narsangiz tushunarli ko'plarga. Qanaqa qilib o'sha yerga yetib boray deydi-da, yoki o'shani пережить нужно, yashab o'tishim kerak shu narsani deyishadi. Mana birinchisi. Odda qilib aytaman. Birinchisi, qanaqa holatdaligingizni o'zingiz aniqlab oling birinchi. Misoli, qancha pulingiz bor, umuman qo'lingizdan nima keladi, kimsiz va hokazo. O'zingizni kimligingizni yaxshi o'zingizga tanitib oling, oynaga qarab. Bu bola nimani kutyapti? Yozib qo'ying, u уже B tochka bo'ldi. A tochka B tochka bo'ldi. Endi bundan bunga borish uchun menga nima kerak deb o'ylash kerak. Misol uchun emotsional yonish nimadan desa, tushunmayapti u vaziyatni shunchaki. U ko'nmayapti o'sha o'zi bilan o'zida sodir bo'lib turgan narsaga ichkaridagi anaqasi ko'nmayapti. To'g'rimi? Endi u turgandan keyin u prosta tak mantiqsiz sport bilan shug'ullangan bilan chiqib ketmaydi u narsadan. Shug'ullansin, tushunsinki o'sha o'zi xohlayotgan nuqtaga erishish uchun o'zi kimga aylanish kerak. Misol, hozir qo'lingizdan kelmayotgan kamida 5 ta narsa bor. O'shani yozib chiqing, nima menga yetmayapti? Misol, ingliz tilini bilmayman. Misol. Lekin Angliyada treyderlik qilmoqchiman yoki Dubayda. Deylik, menga fizический forma yetmayapti. Agar kimdir aktyor bo'lmoqchi bo'lsa, misol uchun aytaman. Deylik, menga aktyorskiy anaqa yetmayapti, oratorskiy искусство yetmayapti. Agar speaker bo'lmoqchi bo'lsa, misol. O'sha ko'nikmalarni yozib chiqsa, o'zi 5 ta dona chiqadi. Bu degan bo'ldi, o'shani shakllantirish kerak. atrofdagilar aybdor emas, men o'zimda ayb. Albatta.
o'zidan qidirib o'sha topgan joylarini to'ldirish kerak. Yetishmayotgan narsani to'ldirib, o'shanda уже полноценный o'zini butun his qilishni boshlab, Albatta. tanga orientir paydo bo'ladi. Albatta, misol uchun siz bilan mani 20-25 yoshligimda bularda bor imkoniyat bizda bo'lmagan. Albatta. Bu bir, ikkinchidan bugun mashhur bo'lish, badavlat bo'lish ancha oson siz bilan men katta bo'lgan muhitdan ko'ra. Lekin bularda hozirgi zamonda bularda distraction, ya'ni bularni nima deydi o'zbek tilida, fikrini tortadigan, jalb qilib chalg'itadigan yo'lda turgan to'zoqlar ham ko'p. Bizni vaqtimizda internet unaqa rivojlanmagandi. Hozir internetda o'zi shunchalik dostupniki yoki bo'lmasa qanaqadir kiyinish, boshqa narsalar tez yopsa bo'ladi-da. Birdaniga to'yib qoladi-da o'sha narsaga, keyingi maqsadi boyagi aytganingizdek kutuvini noto'g'ri qo'yganligi uchun endi nima qilaman deydi. Bizda bir tomondan bizda koridorimiz ustki bo'lgan, boshqa eshiklar bo'lmagan. Bularda juda ko'p ochiq eshiklar bor, o'sha kirib qolib vigaranya bo'lib qolyapti. Endi misol uchun bitta narsani tushuninglar, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatilayotgan o'sha luxury hayot, buni hammasi rost degani emas. Bu bir. Marketingning bir turi. Marketingning bitta turi. Ikkinchi tushunishingiz kerak bo'lgan narsa, любой odam mediada bitta mahsulot, produkt chiqarayotgandan keyin uni eng yaxshisini o'sha yerga qo'yadi. U degani ham siz unda sразу bundoq qilsa yaxshi o'xshayapti degani emas. Bu shunaqa. Misol uchun bitta ayol kishini yoki bitta senizmi, ayolingizmi bunda rasmga olingda 1000 marta rasmga oldiradi, toki o'ziga yoqmaguncha. Endi o'sha 1000 tadan bittasini qo'yadi. Lekin 999 ta o'sha fakapni biz ko'rmaymiz-da, nima bo'layotgan. Misol biz eng zo'rini ko'ramiz. Endi biz o'ylaymizki, ha, demak dunyo shundan iborat ekan deb o'ylaymiz. Unaqa emas. Bu bitta yoshlar nima deydi, yosh bolalarga aytilayotgan gap emas, deylik. Yoki o'sha 20 o'smirlarga aytayotgan gap. Bu er-xotinlarga ham aytilayotgan narsa. Mana shu deylik bittasiga o'sha Mary Me qilib beradi, love story qiladi, boshqa narsa qiladi-da. Lekin uni ham qanaqa qilib qilganini feedbackini bilmay turib, biz o'sha kommentirovat qilamiz, nimaga menda unaqa bo'lmayapti deb. Nimaga hamma zo'r yashaydi, bitta men dunyoda baxtsiz. Birdaniga o'ziniki nolishdi. Bo'lmasa o'rta holdan ham yaxshi yashayotgandir. Juda zo'r yashaydi. Men hozir mana bundoq qarasangiz, studentlarga qarasangiz, в принципе, yomon yashamaydi. Albatta. Endi qarang, kutuvi katta, lekin mas'uliyati past. Men aytaman, unaqa ham bo'lmaydi. Mas'uliyat bilan kutuv sal bir-biriga qanaqadir соответствовать qilish kerak, javob berish kerak bir-biriga. Zo'r. Men o'zim uchun ham bitta zo'r narsalarni oldim. Qarang, mana shu tashqi faktorga bog'lanib qolganligi uchun, tashqi faktorga fokusimiz polni tashqariga qaraganligi uchun ichki dunyomizni, ichki emotsional holatimizni nazorat qilish esdan chiqib qoladi-yu, o'sha baxtsizlik holatiga tushib qoladi. Keyin yana bitta narsa, mana bitta juda zo'r narsa, men oldin ham aytganman bu narsani. Hozir sizni programmangizga prям tushar ekanda, o'shaning uchun aytib o'tmoqchiman. Hurmatli o'rtoqlar, bitta narsani esingizdan chiqarmanglar. Bu dunyoda hamma narsa o'zgaraveradi. Tendensiya o'zgaradi, trend o'zgaradi, moda o'zgaradi, bilmadim, ijtimoiy tarmoqlar o'zgaradi, yo'nalish o'zgaradi, hamma narsa o'zgaradi. Agar bitta yo'lni tanlab, hech narsaga chalg'imay o'sha narsada mana tomchi bitta joyga bundoq tomib tursa, O'y boradi shu. betonni teshadi. Lekin birdaniga ko'p suv quysangiz teshmaydi. O'sha tomchi strategiyasi bilan yashashni o'rganish kerak o'sha kasbda. Aniq o'sha kasbda inshaalloh millioner ham bo'lasiz, milliarder ham bo'lasiz. Bu vashchi problema emas. Problema bugungi kunda bu chalg'ish. Tashqi faktorlarga. Bu chalg'ish sizni juda katta minusga olib kelib qo'yadi. O'zingiz tushunmagan, bilmagan holda. Chalg'imanglar, bo'ldi. Главный narsa shu. Xarakteringiz shunaqa bo'lsinki, mana shu tomchi strategiyasida dunyo portlab ketmaydimi? Nima bo'lsa bo'lmaydimi? Mana shu o'sha narsada ishlash. O'sha narsa number 1 bo'lguncha ishlash. Shunda ichki dunyoni, ichki o'zimizga qaratilish, masalan, o'zimizni ichki tahlilimizni, masalan, kimdir yakka holda qolganda o'sish bo'ladi. Kimdir emotsional balans ushlab oladi. Meditatsiya deyiladi. O'sha ichki tashqi muhitni kesib tashlab, ichki muhitni boyitishni qanaqa bir haligi oddiy yo'llari bor. Mana bitta narsa. Bu ichki hozir tashqidan ichkariga o'tyapmiz-da. Ichki intizomda endi bu. Ichki intizom qanaqa? Misol uchun fokus bilan deylik operatorlikda zo'r bo'lmoqchisa yoki deylik jurnalistikada, tam mediada yoki digital marketingda boshqa farqi yo'q.
ichki intizom nimadan iborat? Ichki intizom bu qachonki siz bilasiz, deylik bitta vaqtni qo'yib olasiz, ertalab deylik yana 8 ga yoki 10 ga. O'zingiz bilasiz. O'shandan 2-3 soat qancha ishlay olsangiz, fokus bilan o'sha nimada chempion bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsada diqqatni buzmasdan, chalg'imasdan ishlaysiz. Undan keyin deylik yotasizmi? Undan keyin bilmadim, xafa bo'lasizmi butun dunyodan bo'lavering. Lekin mana buni qo'yib yuborib bo'lmaydi. Chalg'ib ketaversa-chi? Yo'q, o'sha gap shunda-da, butun gap fokusda. Nimaga fokus qaratsang, shu o'sadi. O'shaning uchun gap fokusdaki, o'sha vaqtni boy berish kerak emas. Bo'ldi. Qolgan payti qanaqa o'tadi? Endi yog'i o'zingizning xohishingizga ko'ra. Xohlasangiz yotasiz, xohlasangiz parallelni nimadir anaqa qilishingiz mumkin va hokazo. Ya'ni hayotda qanaqa o'tkazasiz, yog'iga farqi yo'q. Lekin eng chalg'imaydigan paytingiz o'sha 2-3 soat. Zo'r. Nuqtasiga tegdik deb o'ylayman menimcha. Shu mana shu fokusni ko'pincha yo'qotib qo'yish sababi ham, qilinayotgan ishga, maqsadga fokusni yo'qotib qo'yish sababi ham Umidsizlik bo'lsa ham. umidsizlik bo'lganda. Bo'lganda ham. Даже misol uchun bir oy shunaqa qilib ishlayapsizda, tabiiyki hech qanaqa o'zgarish bo'lmayapti-da. Bo'lmasligi kerak, bu normalniy. Men tushunaman, bir 2-3 yildan keyin bo'lmayotgan bo'lsa, u boshqa gap. Unaqa emas. Mana shu hech qanaqa kutuvsiz fokusni ushlash kerak. O'shanda rezultat bo'ladi. O'sha fokusni ushlayotganda stressni o'rnichi, stress eng birinchi chalg'itib qo'yadigan narsa-da bizni. Gap shunda-da, Endi olib qochib ketadigan narsa stress. Stress aslida bor narsami? Bor bo'lsa, uni qanaqa qilib manage qilish mumkin, qanaqa buni boshqara olishimiz mumkin. eng zo'r anaqa men o'zimdan aytaman. Misol uchun bu narsalarni keyin ustozlardan o'rganganmiz, lekin boshida biz ham tushunmaganmiz bu narsani. Misol uchun menda qanaqa holatda bo'lishimdan qat'iy nazar men nimani o'ylardim? Xo'p, hozir men mana bunaqa tarzda ishlayapman. No, menda yaxshi vision bo'lganki, bir kun keladi deb o'zim xohlagan hayotni men chotki tasavvur qila olganman. Mana hozirgi lifestyle bor-ku, bu men o'ylagan narsalar hammasi. Mana hozir men bitta o'tiribmiz. Mana shu o'zi bundoq qarasa bitta taklif. Lekin bu taklifga ham tanlab boramiz. Va o'sha ham o'ziga yarasha bitta anaqa beradi. Visioningizga to'g'ri kelsa, o'sha sizni. Albatta. Buni yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi ko'rmasa, bu narsalarga vaqt ham ajratmaysiz, energiya ham sarflamaysiz, misoli. Energiya. Men visionga olib boruvchi energiya, to есть sarflamaysiz. Bu energiyani manbaimi? Yo'q, vision bo'lsa, Energiya qachon yo'qolib qoladi? O'sha masalan, o'sha baxtli hayotini, o'zini qanaqa osoyishta hayotini tasavvur qila oldi. O'shanga olib borib turuvchi, bog'lab turuvchi energiya manbai asosi nimada? Qarang. To'g'ri vision yo'qligida kimdir bitta mashina olaman deydi, o'shanda men o'zimni yaxshi his qilaman deydi. Mana qarang. Bu yerda chotki tushunib olish kerak. Misol uchun mashina, uy, to'y, deylik, gelik, yana balobatlar narsalar bular ehtiyoj. Bu maqsad emas. Bu ehtiyoj shunda ham qondiriladi. Maqsadga erishsangiz, pul bo'ladi, keyin bu ehtiyojlarni olaverasiz, muammo yo'q. Lekin buni maqsad qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu tugadi. Ya'ni energiya shu yerda tugaydi. Xo'p, biz hali unga kelmadik deylik. Mana ko'p, mana 20-25 yosh bola hali kelmaydi bunga. Juda kamchilik keladi bu narsaga. Endi nima qilish kerak degan narsa bor. Visionni ham parallel ishlayverish kerak. Xo'p, agar siz mana shu periodlardan o'tsangiz, deylik o'sha tasavvuringizdagi pulga erishsangiz, nimalarni sotib olasiz? Yozib ko'ring-da. 10 ta narsa ham yoza olmaysiz. Lekin siz 100 ta narsa yozishingiz kerak. O'shanda hayotning mantig'i kelib chiqadi. Ya'ni qanaqa tasavvur qilaman? Xo'p, uni ham oldim, buni ham oldim, buni ham oldim. Keyin mazza qilib yashayman deydi. Mazza qilib yashamaysan как раз таки, потому что любой narsaga biz hayotimiz davomida erishib bo'lgandan keyin 2 haftadan keyin zerkarli buyumga aylanadi. Bo'lgan-ku hammamizda bu narsa. Bu haligi material dunyoga bog'lanishi haligi asorat. Da. Endi qarang, men bog'lab beraman. Vision bu har qanaqa holatda to'g'ri hali u hayotga erishmadingiz, lekin har qanaqa holatda o'sha hayotga xayolan borib kelish. Borib, o'sha yerda yashab, yana qaytib kelasiz. O'sha umid bilan, o'sha maqsad bilan, niyat bilan yashaveradi. Intizomni qattiq ushlagan holatda. Shu visionni xuddi musavvir sifatida odam o'zini visionini chiza olishi kerak, to'g'rimi? Ana endi bu yerda shunaqa savol tug'iladi-da, visionni faqat meni o'zimning manfaatim deb bu saroylarda yashadim, unaqa qildim, mana bunaqa joyda yuribman, putешествие qilyapman, dunyo kezyapman degan vision qilib qo'yish mumkin. Lekin uni tarozisining ikkinchi tarafi bor, nima beraman shunga erishsam. Men nimaga tayyorman, shuni erishganda nima, xuddi oddiy bir ish qilganda ehson qilinadi-yu. Visionni ichida
boshqalarga xizmat qilishni o'rni nima deydi, o'zini manfaatini faqat o'ylasa, mani fikrim, o'zini manfaatini o'ylasa agar o'sha visionga erishgandan keyin yana begarangda bo'lib qolishi mumkin-da. Chunki faqat o'zini o'yladi. Lekin jamiyatga nima bera oldim, aka-ukamga nima bera oldim, do'stlarimga nima bera oldim, hamshaharimga nima bera oldim degan narsa qanchalik Hammasi bo'lishi mumkin. Hammasi bo'lishi mumkin. Vision degani bu faqat siz haqingizda emas. Bu sizni ishingiz haqida, statusingiz haqida, odamlarga foydangiz haqida, umuman jamiyatga foyda. Bu lifestyle haqida, yashash tarzi haqida, jamiyatdagi o'rningiz haqida va hokazo. Bu vision degani bu umuman qanaqa hayotni xohlayapsiz-u, nimaga erishmoqchisiz. O'shani aniq tasavvur haqida. Tasavvur-da bu o'zi, tasavvur. Misol xudojnik ham bir ilhomlanganda chizadi-yu, bundoq qarasangiz, qanaqadir yo'q tabiatni ham chizishi mumkin yoki misol uchun va hokazo. Vision ham shu narsa. Holat yaxshi emas, lekin vision zo'r. Tushuninglar, vision boy qiladi odam. Hozirgi holatingiz emas. Ya'ni tartib, intizom ham, xarakter ham u keyin turadi. Vision. Eng qimmat narsa, to'g'ri garantiyasi yo'q, lekin eng qimmat narsa bu vision. O'sha visioni bor inson deylik. 80%, 90% insonlar, erkaklar aslida, desaga men ayollarga hali qilmayman, erkaklarda o'sha suhbatlashganda shogirdlarimizdan tushadigan savollarga qaraganda o'ziga ishonchsizligini ko'ramizda. Vision bor, lekin visionga erisha olmasligini ko'proq ham ishonib qo'ygan yoki yoshligida aytilgan, sen bunaqa darajaga chiqa olmaysan, aka-ukalaring, ota-bobong kim bo'lsa shundoq bo'lasan degan. Bundoq chapga qaraydi, o'ngga qaraydi, menga yo'l bo'lsin deydi. Ishonchsizlikni перебороть qilib uni yutib o'tish uchun, visionga qarab shaxtam qadam qo'yish uchun. Bitta narsani tushunish kerak-da. Misol uchun kimdir sizga nimadir degan bo'lsa, vaholanki bizga ham aytgan u gap. Ko'rpangga qarab oyoq uzat, biz oiladan badavlatlar chiqmagan, boylar chiqmagan va hokazo. Bu hammasi cho'pchak bilan hammasi. Men sizga mana bugungi holatimdan, har qanaqa holatimdan kelib chiqib aytaman, bularning hammasi yolg'on o'rtoqlar. Prosta tushunish kerak. Mana bugun har qanaqa любой kambag'allikdan chiqadigan bola xohlagan narsasiga erisha olishi uchun dunyoda hamma narsa bor. Siz uchun qilib bo'lishdi sharoitlar. Sizni qiladigan narsangiz aniq vision bilan o'ziga ishongan holatda maqsadlaringiz sari yurishingiz kerak, prosta bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi, boshqa anacha bilasizmi, mana u unaqa bo'lsa-chi, bu bunaqa bo'lsa-chi degan narsa bor, bu xayolga kelaveradi. Lekin biz ko'rib turibmiz, mana oddiy misol, mana bunday kamera. Bu kamera bo'lmasa, qo'limizda kamera bor. Sizlar ko'rmayapsizlar, mana oddiy blogerlar qanaqa millioner bo'lib ketyapti. O'sha Habileyni aytamiz yo, tam yana boshqalar. Bularni hammasi reallik ko'rib turibsizlar-ku, yo'q joydan pizza tashiydigan bolani qanaqa mashhur. Bugun bossni reklama qilyapti. Misol. Yana sizga qanaqa dalil bo'lishi mumkin? Xo'p, men hech narsa qilmagandirman. Siz ham hali deylik mirovoy o'ringa chiqmagandirsiz. No, qilsak bo'ladimi? Tak, hech nima bo'lmaydi. Albatta. Endi yana psixologik tomondan olib qarasa, shu narsani ko'plar tushunyapti. Qarayapti, blogerlar bir kamera olib o'ziga qaratgan insonlar ancha auditoriyaga ega bo'lyapti, qanaqa влияниеga ega bo'lyapti, ta'sir kuchiga ega bo'lyapti. Lekin o'shuni birinchi bo'lib o'ziga shuni zapis qilib bir joyga qo'yishdan qo'rqadiganlar bor. Atrofdagilar nima deb o'ylaydi, qanaqa chiqaman, ana sindrom samozvanца deydi-yu. То есть o'zi ancha-muncha ekspert bo'lishi mumkin, lekin berishdan qo'rqib turgan, ekspertlik darajasiga chiqaman yoki bo'lmasa hattoki xuddi o'zini qilayotgan bir sportini qo'yishga qo'rqadiganlar bor-da. U yana o'sha o'ziga ishonchsizlik yoki bo'lmasa nimadan qanaqa mashqlar tavsiya berasiz? Shu narsa o'zingizga bo'lgan ishonchsizliklar. Buni deb ko'p haligi narsalarga podpiska qilib tashlashadi-da, ko'raverib men shunday bo'lishim kerak deydi, lekin o'sha yoqqa bog'lovchi yo'lni nima qilish, ertalab vaqtli turish kerak, uyquni joyiga qo'yish kerak. Yoki qanaqadir bir qarang, bu qanaqa instruksiya bersangiz ham bu bolalar prosta qilmaydi. Prosta bu joyda tushunish kerak. Agar o'sha o'zingizni ishonchsizligingizni yenga olmasangiz, qo'rquvingizni yenga olmasangiz, demak hozirgi holatingizga ko'nishingiz kerak bo'ldi. Ikkinchi tarafini qarang. Ko'pmaysizmi? Demak qo'rquvni yengishingiz. Перестань ныть, haligi nima deydi? Yig'lama. Ana dunyodan xafa bo'lma. Tur o'rnidan qil yoki bo'lmasa yoki qil, yoki qilma, bo'ldi. Bu tanlov-da. Masalan, men juda ko'p aytaman, bu tanlov. Misol uchun, men o'zim bilaman, biz qo'rqmaganmiz. Конечно, qo'rqamiz. Men hozir bitta gap aytaman, hech kim meni unaqa deb o'ylamaydi o'zi aslida. Men
даже katta bola bo'lgandim. Mana shunda yigitlardek bir 18-20 yosh bo'lgan paytimda ham men juda uyalchang, yig'loqi bola bo'lganman. Bu aytsang birovga, yo siz bo'lish mumkin emas deydi. Hatto mingtalik auditoriyaga chiqib aytaman, bu yengilgan narsa, ya'ni yengib o'tilgan narsa. Ya'ni bu qo'rquv, ishonchsizlik menda oddiy boladan ko'ra bir 5x ko'proq bo'lgan. Men lично o'zimda. O'shanda yorib o'tishingizga, mana shu pardani yorib tashqariga chiqishingizga nima sabab bo'ldi? O'zingizni o'zingiz xohish yoki bo'lmasa hayotda o'zi Allohning o'zi sizga qanaqadir sinovlarni berdida majburiy yorib o'tdingizmi? Birinchisi o'zimni qattiq xohishim, ikkinchidan keyin shu ustozlar. Ya'ni ko'rib, nima deydi, o'sha katta auditoriyalarni ko'rdikda, keyin ko'rdik buni. Demak, ustoz tanlash kerak. Ustozga mayli, endi ustoz masalasi bu nima deydi, o'zi ustoz bo'lishi shart, bu не обсуждается bu. Bu usiz iloji yo'q. Lekin ustozgacha ham yengib o'tadigan joyingiz bor. Ustozga borib ham ikkita gapingizni qo'shib gapirib berishingiz kerak unga shogird bo'lish uchun. U ustoz degani bundoq qilsam o'zi oldimga kelib meni shogirdga oladi degani emas u. Unaqa bo'lmaydi. O'shaning uchun yo qo'rquvni yengasiz, o'zingizga ishonishni boshlaysiz, nimadir o'zgaradi. Xohlasangiz qilmang, bo'ldi. Hozirgi holatga ko'ngan holatda. ko'ngan holatda. Ha. Nino yig'lama, bo'ldi. Yig'lama, bo'ldi. Hayotdan xafa bo'lma, o'zing aybdorsan shunga. Bo'ldi. Atrofingdagilar, ota-onang, muhit yoki bo'lmasa jamiyat aybdor emas, faqat o'zing. Tur o'rningdan. Faqat o'zing. Juda ko'p menimcha yoshlar mana shu narsadan boshqalardan ayb qidiradi-da. O'sha o'rinda o'tiraveradi, qarasha yoshi 30 ga chiqqan, 40 ga chiqqan. Endi o'sha buyog'i. Endi nima deysiz? Misol uchun hozir bittasiga shunaqa desangiz, bir aniq instrument bersin, birinchi nima qilish kerak, ikkinchi bizanikilar shunga robot emaslar-ku sizlar. Deb bu fahm farosat yo'qmi? Robot emassiz. Men aytayman, agar yenga olmasangiz bo'ldi. Yenga olsangiz, o'zi shundoq ham paydo bo'ladi nima qilish kerakligi. Instruksiya bilan ishlaydigan narsa bu texnika deyiladi. To'g'ri. Lekin jonli odamga o'zi tafakkur qilib, shu narsani taroziga solib, nima bu yo'l qayoqqa boryapti, bu yo'l qayoqqa boryapti. Albatta. Shuna biz hojatga qanaqa borish kerakligini ko'rib o'rganganmiz, to'g'rimi? Yo fahmlab, svetini yoqib va o'sha yerdagi instruksiya shunaqa o'rgangan. Endi hamma narsada instrument so'rab yuradigan odam, u endi juda qiyin-da uni aniq qilish. Siz o'ylang, hop bitta etapidan o'tdi. Ikkinchi etapda o'zi fahmlanmasa nima qilish kerak? Tushunarli. Endi 40 ga kelgan odamni ham o'rgatib o'tirmaysiz, to'g'rimi? O'zidan qanaqadir harakat bo'lgandan keyin, albatta, keyin o'sha bilimlarni o'zi kelaveradi. Ustoz ham o'zi topilib keladi. Albatta. O'shaning uchun ana ruslarning gapi bor. Когда ученик готов, учитель найдется. Сам придет. Да? To'g'ri. Endi ozgina mavzumizni o'sha praktik tomoniga nima qiladigan bo'lsak, hozirgi mana ijtimoiy tarmoqlar juda ko'pligi uchun, diqqat tortadigan, fokus tortadigan narsa ko'pligi uchun uyqu masalasi ko'pladi. Menga qancha iltimoslar tushyapti, shu uyquni qanaqa to'g'irlasak bo'ladi degan. Men bilaman, siz uyqu haqida ancha yaxshi tavsiyalar berasiz. Shuni bir lo'nda qilib berganingizda uyquga qanaqa qilib mana shu hayotimizda energiyamizni saqlab qolishimizga uyqu qanchalik muhim? Конечно, eng muhimi. Endi qarang, bu yerda ana bir juda ko'pchilik gapirib o'zi chiritib o'rgan narsa bor-da. Nima desa, 10 da uxla, 6 da tur, boshqa. No xohlaymizmi, xohlamizmi, haqiqat shu-da. Ya'ni bu yaxshi dam olishni siri vaqtida uxlash, vaqtida uyg'onish bo'ldi. Yetarlicha uxlash. Doimiy ravishda shuni buzib borayotgan, yana o'zini tahlil qilmaganlardan. Albatta. Mana oddiy misol aytaman. Men bizani oldin montajchi bo'lardik. Shunga aytaman. Sen bir sog'lom odamsan derdim-da. Nimaga deydi? Sen kechasi bilan mana qilib yurding. Men kunduz uyg'onaman. Shunda u kechasi ishlaydi, men kunduz ishlayman-da. Lekin ikkalamiz birga ishlashimiz kerak. Tushasizmi bitta paytda? Bo'lmasa yo'limiz kesishib boshqa tomonga. Nima bo'ladi? Ertalab turib shuni qilsang, boshqa qilsang, aka men ijod kelmaydi bir narsa bilan. Bular hammasi atmas. Bahona. Ishlaydigan odam ishlayveradi. Men xuddi shu sohada o'zimni ukam shu sohada bo'lib ham Amerikada yaxshi anaqada, joyda, yaxshi уровеньda demoqchiman. U как положено, u ham kechasi Toshkentda yurgan paytida kechasi ishlardi, kunduzi dam oladi. Yo'da unaqa emas, kechasi odam qatori uxlaydi u ham.
kunduz qilyapti. Lekin Gollivuddagi kinolar chiqyapti lekin. Hech qanaqa. Tushunasizmi? Hamma o'ziga o'zi shunaqa tasavvur boshida bitta dunyo paydo qilib oladi-da, o'shan bilan yashayveradi. Uxlash kerakmi? Uxlash kerak bo'ldi. Muammo yo'q bunda. Men 10 yil, okey. Jo'rabek aka, men 10 yil shu biznesda faqat ertalab uxlayman. Men hozir o'zim ham yashab o'tgan narsani aytyapman. Men o'ylardimki, kunduzi shunaqa ham zerikarli hayot bo'ladimi deb o'ylardim. Hozir men ertalab imminni uyg'onmasam, men kunimni yo'qotgandayman bo'ldi. Nechida uyg'onasiz? Bomdod paytida. Endi u ayni qaysi paytga to'g'ri keladi misol. Men misol uchun eng yaxshi ko'radigan nimagadir men shu narsa eslab qo'yay, mana ko'p shaharlarda yuraman boshqa, men boya London haqida gaplashdik-ku. Men 5 ta уже pastda bo'laman-da. O'sha menga yoqadi. Bundoq qarasangiz, o'ta bilasiz, ozgina sal движение bor, boshqa narsa bor. Imminni o'sha tongi anaqani o'tkazib yuborsam, undan keyingi hayot uncha qiziq emas menga. O'zini ilib qolgan suvdek yoki bo'lmasa sovib qolgan ovqatdek bo'ladi o'zi. Kunni o'zi. Lekin men oldin 10 yil davomida 5 ta yotardim uxlashga. O'sha hayotingizga qanaqa ta'sir qilgan? Endi u paytda yo'nalish boshqa bo'lgan. U paytda tadbirkorlik shu biznesda bo'lgan. Ha. O'tdagi hayot tarzida yashayotgan odamlarni hammasi deyarli shunaqa yashagan. O'sha sizni выгораниеga emotsional yonishga olib kelganmidi? U narsa olib kelmagan-u, lekin noto'g'ri yo'ldaligim olib kelgan. Keyin qadriyatlar o'zgarib, bu biznesni tashab, уже boshqa anaqaga o'tganmiz 2010da. Unga qadar tushunmaganmiz. Bizga eng asosiy narsa bu pul topish bo'lgan, bo'ldi. Demak, qadriyat pul topish yo'ldagi qadriyat noto'g'ri bo'lganligi uchun ham mana bu ruh bilan aqlni bir-biriga bo'lgan konfliktni выгораниеga olib keladi degan xulosa qilsak bo'ladi. Ko'ngilli eshitmaganmiz-da, pul deb yuraverganmiz. O'sha mashinani ham olganmiz, uy ham olganmiz, uylanganmiz, biznes qilganmiz, sayohat qilganmiz, boshqa narsa qilganmiz. Lekin bu qilib bo'lgandan keyin обязательный выгорание bor. Bitta etap bor, o'sha krizis bor. O'shandan hamma o'tadi. Endi hamma har xil o'tadi. Menda kasbdan o'tgan. Menga yoqmagan. Qancha pul bo'lmasin, уже qo'lim ham bormagan, bir qanaqadir kaprizni bo'lib qolganman, u ish qilgim ham kelmagan. Vaholanki 10 yilda erishganman o'zi shunga. Bo'ldi, men srazu bir kunda tashlaganman, aytib beraman, bir kunda tashlaganman. Qoyil, hozir masalan qilayotgan faoliyatingizda minglab, millionlab odamlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatish bilan bandsizda. Bu u trayektoriyadan bu trayektoriyaga o'tishga o'sha именно выгорание ham sababchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Depressiya sababchi bo'lganda. Sababchi bo'lgan. Audit qilgansiz. Nimaga men qayerga qarab ketyapman? Men uchun bu birinchidan o'zimni eshitishga olib keldi. Hozir men o'zim bilan ham yaxshi gaplashib qo'yaman. Kelisha olaman o'zim bilan. Misol uchun, meni ham kaprizim bor ichimda. Nimalarnidir o'zim sohamda ham qiyin kelmaydi Jo'rabek aka. Keyin o'zim ko'ndiraman. Menga qara deb. To'y mana bunaqa qilamiz-da, men bitiramiz-da, keyin men senga mana bunaqa narsa olib beraman deb. O'zim ko'ndira olaman men. Ad-dushi deb ana nima deydi, xuddiki ikkita odamga bo'linib olaman. Bunaqa qilsam, bunaqa bo'laman. Qilaman ham. Ya'ni hech qachon va'davozlik, unaqa narsa yo'q. O'zim bilan kelishdim, mana qildim, bo'ldi, o'shani qilaman, amalga oshiraman o'shani. Juda yaxshi maslahat berdingiz. O'sha o'zini ichidagi onaga qo'pol qilib aytganda yoki xalq tilida aytganda shaytonini yutish uchun, to'xta, mana shuni dangasalikni yutish uchun yoki bo'lmasa bir qanaqadir energiya manbaini ochib olish uchun o'ziga bir narsani va'da qilibgina, masalan, mana shu eng yaxshi ko'rgan narsa. Eng yaxshi ko'rgan narsasini. U hamma narsa bo'lishi mumkin. U sportda bo'lsin, sayohat bo'lsin, boshqa soat bo'lsin. Bilmadim, qanaqadir avtomobil bo'lishi mumkin. Ma'lum qilasan, tugaydi srazu. O'zingiz bilan o'zingiz. Juda zo'r, rahmat. Hozir yana bir sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsam energiya mavzusi. Energiyani qanaqa qilib himoya qilishimiz mumkin? Xuddi energiya mashinada ham, telefoningizda ham energiya quvvati cheklangan. O'shani bir kunga, bir hayotga yoki bir loyihaga yetish uchun energiyani qanaqa qilib tejash kerak va energiya manbalari nimalardan iborat? Qarang, siz uchun общий maslahat emas, faqat sizni ko'rsa agar o'ziga hamma nima qilib oladi. Men tasavvurimda mana bunaqa. Ya'ni mana tushuntirishga ham oson-da bu narsani. Men batareykani tasavvur qilaylik deyman. Batareyka sizni telefoningizda 100% bo'ladi, ertalab turganingizda zaryadkadan 100% olasiz. Endi o'sha 100% ni kun davomida ishlatsangiz, taxminan deylik aralash ishlarga ketadi va eng
kerakli paytda batareyangiz qolmagan bo'lishi mumkin. Shunaqa. Misol yo 20 bo'lib qolsa ham qizil yonib qoladi, misol boshqa. Men aytamanki, o'sha 100% batareyka manman deb o'ylang. Ichimda shunaqa batareyka bor deb o'ylang. Endi siz buni nimaga sarflaysiz? Men har doim aytamanki, eng asosiy siz uchun katta samara beradigan narsalarga sarflaysiz. Qolgan narsadan tejiysiz. Bo'ldi. Energiya shu narsa. Ya'ni ikkinchi muhimlik darajasi bo'yicha narsalarga batareyangiz qolsa sarflaysiz. Qolmasa kerak emas. Misol, nima degani bu eng muhim narsalar? Misol uchun o'sha boyagi fokus etiga 2 soat deylik o'sha o'zingiz ustingizda ishlashingiz, deylik o'sha Paretoni oladigan bo'lsak, o'sha 20% eng samarali ishlarni aniqlab turib, o'sha narsaga ishlatasiz. Bu pul ishlatgandek gapda va hokazo. Munosabatlaringizga ishlatasiz, bola chaqangizga ishlatasiz. Eng muhim narsalar nima siz uchun? Sog'lig'ingizga ishlatasiz. O'shanga ishlatasiz. Qolgan kerak emas yoki ikkinchi darajali narsalardan o'sha himoya qilsangiz bo'ladi. Energiya shunaqa narsa demoqchiman. Endi o'rni haqida. Energiya bu shunaqa bitta resurski, ya'ni men aytaman, ertaga Alloh taolo ko'p umr ham berishi mumkin. Deylik 50 yil emas, 100 yil yashaysiz. Farqi yo'q. Lekin tushuning, bu energiya 100 yoshda bo'lmaydi o'sha. Yoki 50 yoshdan keyin o'sha 2 ga kesiladi. O'sha batareyga qancha to'ldirmasangiz ham 50 to'ladi. O'sha 100 bo'lmaydi o'sha. O'shaning uchun mana yoshingiz deylik necha bo'lsa ham 50 gacha vaqtim bor deb hisoblang deyman. Orientir 50 gacha oling deyman. Undan keyin olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin eng asosiy narsalarga ola olmaysiz. U bizani eng katta zablуждение borda. Nima deydi? Yanglishuvchilikda. Что keyin hamma narsa yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz. Yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni agar bugun mas'uliyatsiz odam bo'lsa, yaxshi bo'lmaydi. Bugun energiyasini to'g'ri sarflamayotgan odam bo'lsa, u yaxshi bo'lmaydi kelajakda. Endi shu energiyada yana bitta narsa borki, boya o'zingiz ham aytdingiz, qanaqadir negativ fikrli insonlar ham energiyangizni tortib tashlaydi. O'zi reja qilmagansiz, 5 minut shu odam bilan gaplashasizda, yarim kunlik energiyangizni tortib qo'yish mumkin yoki bo'lmasa, hattoki sizga agar влиянияsi kuchli, ta'siri kuchli insonlar, avtoritet insonlar bo'lsa, ularni energiya vampirligi sizni haftangizni pastga tushirib yuborishi mumkin. Haftadagi bo'lgan ishtiyoqingizni, entuziazm. Shunaqa qilib, qanaqa qilib insonlardan himoyalanish kerak, ularni qanaqa ajratib olsak bo'ladi. Energiya vampirlarini yoki energiyani so'rib qo'yuvchi, kuchsizlantirib qo'yuvchi insonlarni qanaqa ajratib olamiz? Misoli, mana qaranglar, mana oddiy misol. Hammamiz ham atrofimizdagi yaqin insonlarni yaxshi ko'ramiz. Kimdir, misol uchun yaqin insonlaringizdan ko'p energiyangizni oladigan bo'lsa, misol uchun, u degani u insondan bir ayril degani emas yoki bir ajrab ol degani emas. Yo'q, Shu joyda ko'plar xato qilib qo'yish. shu joyda ko'pchilik noto'g'ri tushunib oladi-da, menga deydi, ani ustoz deydi, shunaqa deb aytgan deydi. Men hech qachon hech kimga unaqa demaganman. Men har doim aytaman, sinfdoshlarim bilan katta bo'ldik. Yaxshi, sinfdoshlarim kim yomon ko'radi? Hamma yaxshi ko'radi. Maktab birga o'tdik. Keyin kursdoshlar, keyin yana bir narsa misolda boshqa do'stlar bor, boshqa narsa. Prosta eng asosiy maqsadingizga oid bo'lgan ishlarga va munosabatlarga ko'p vaqt ayirasiz. Ular bilan ayirayotgan vaqtingizni 5 karragacha kamaytirasiz bo'ldi. Misol uchun sinfdoshlar bilan bir oyda 4 marta choyxona bo'layotgan bo'lsa yoki 2 marta bittasiga boriladi. Deylik, o'sha sizga nima deydi, manfaati yo'q joylardan qochiladi. Manfaat qilganda qanaqa manfaat haqida gap ketyapti? Ya'ni sizni maqsadlaringiz bilan yuradigan odamlar emas. Ular misol uchun qarang. Kim desa, ular o'sha g'iybat qilib, misol shunaqa bir anaqalar bor, kompaniya bo'lib oladi ular, bilasizmi? Unda to'dalashib oladi. Ular bilan yuraversangiz bo'ldi, shu tarafga tortib ketadi. Bir-birini kamsitadi postoyanno. Agar juda jigaringiz bo'ladigan bo'lsa, eng minimal holatda ko'rishni qo'lishingiz kerak bo'ldi. Ayrimlar shu narsani tejiyman, shu narsalardan uzoq yuraman deb, umuman Yuz ko'rmas bo'lganlar borda. Uni salbiy oqibati qanaqa bo'ladi? Ya qarang, yuz ko'rmas bo'lib ketish shart emas. Bizning dinda u qoralanadi u narsa. Misol uchun, sizga agar jigar bo'lsa, boshqa bo'lsa, bir-biringizga silay rahim qiladigan odamsiz, deylik, ana, qo'pol qo'yayotganda bir-biringizni ko'madigan odamsiz, misol.
Shuning uchun yuz ko'rmas bo'lish shart emas, kamaytirsa bo'ladi. Kamaytirsa bo'ladi. U degan mani vaqtim bor edi, bekordan bekor u odam bilan yuravergan bilan foyda yo'q, chunki uni dunyo qarashi boshqacha. U ko'p energiya olib qo'yadi u odam. Ya'ni qoningiz ichib qo'yadi. Yoki sizni o'zi qilib turgan narsangizdan ham qaytaraveradi u odam. Ishonchligingizni oshirib yuborishi mumkin kerak bo'lsa. Tushirib yuborishi mumkin. Shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'sha gap, eng asosiy narsalarga ko'p energiya beramiz, kerak emas narsalardan uzoqlashamiz. Bo'ldi. Juda zo'r tavsiyalarni berdingiz. Bizni o'ylamagan joylarni ham yoritib berdingiz bugun. Kattakon rahmat. Rahmat. Shu xarakter loyihamizga yana qaysi tomonlarni kengroq ochishimizni tavsiya berardingiz? Bu loyihani hozirgi aktualligi qanchalik muhim? Yoshlarga bu loyihani chuqurroq ko'rishi, o'rganishiga qancha ularning hayotini o'zgartirishga ta'sir qilardi deb o'ylaysiz? O'zi loyihamiz sizga yoqdimi? Ha, albatta. Men aytdim-ku, nomini eshitib keldim, nomini. Tabiiy bu joyda sizni ham hurmatingiz bor, men Islombekni. Sizlarni shaxsan taniganim uchun ham men bildimki, ha, demak aniq yaxshi narsa bo'lyapti deb. Endi qarang, o'zi intervyulardan qochib yuribmiz o'zi podkastdan. Lekin bunga keldi. Shu energiyani tejash maqsadida. Misol uchun missiya o'rnida men hamma podkastda qatnashishim keladi, lekin hammasi ham saviyali emas. Endi qarang, xarakter loyihasiga meni tavsiyam nimadan iborat? Men o'ylaymanki, eng asosiy bu joyda yoshlarni nafaqat xarakter, umuman tafakkurini o'zgarishiga oid bo'lgan materiallar yoritilsa, maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Nimaga? Chunki hamma narsa tafakkurdan boshlanadi. Odam qanaqa o'ylasa, shu narsani to'g'ri deb biladi va to'g'ri deb bilgan narsasini amalga oshiradi. Shuning uchun ularni nimani to'g'ri deb bilishini xohlayapmiz. O'shanga fokus qaratsak, menimcha xudo xolsa yaxshi bo'ladi. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Juda ham mazmunli suhbat bo'ldi. Rahmat. Aziz do'stlar, loyihamiz sizga yoqdi deb o'ylaymiz. Ixtiyor akamdan olgan insaytlaringlarni albatta yozib, notes shaklida yozib olinglar, o'zingizlarga tatbiq qilinglar, intizomiylar ustida ishlanglar. Shundagina xarakteringlar kuchayishiga, fe'l-atvoringlarni mustahkam bo'lib, ichki vazminlikka erishib, maqsadlar sari yurishinglar osonlashadi. Kattakon rahmat. Keyingi sonda uchrashguncha xayr. Rahmat Ixtiyor aka. Rahmat katta. Salomat. Ya, ishlaring yurishar bo'lganda xarakter, undan ham kuchli bo'lar bo'lganda taktika. Hech narsa qolmasa qoladi xarakter. Bundan bu yog'i faqat o'zingdan praktika. Loser bo'lmagin o'zingni tezda top. Odam kuchli bo'lar o'qisa